Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Demak, bugun Programming with Kaneki kanalimizda olib borilayotgan Python darslaridan birinchi mavzularimizni boshlaymiz. Bundan oldingi ikkita darsimizda biz Python bilan tanishib, undan keyin esa Pythonni PyCharm IDEmizga qanday yuklashni o'rgangan edik. Endi bugundan boshlab dasturlarimizni, ilk dasturimizni yozgan holda bugundan boshqa kengroq dasturlarni yozishga o'tishni boshlaymiz. Demak, birinchi o'rganadiganimiz bu print funksiyasi hisoblanadi. Bugun o'rganadigan mavzularimiz 3ta. Ularni imkon qadar tushunarli qilib o'tishga harakat qilaman. Print funksiyasi bilan tanishish, arifmetik amallar bilan tanishish va o'zgaruvchilar va input bilan tanishuv. Vaqtimiz 15 daqiqagacha borish bormasligiga qarab inputni o'tishni keyin ko'rib olamiz. Demak, boshlasak bo'ladi. Print bu nima degan savolimiz tug'ilishi mumkin. Demak, print bu funksiya, bu albatta sizlar o'ylagandek matematikadagi funksiya emas. Print bu dasturlash oramida funksiya deb nomlangan teoriyadagi funksiya hisoblanadi. Demak, print bu funksiya ekan. Biz funksiya yozganimiz natijasida o'zimiz bergan qiymatlarni ustida amallar bajarishimiz mumkin. Masalan, print funksiyasining vazifasi chop etish degani. Demak, buni ham bu yerda yozib ketamiz. Demak, print ma'nosi chop etish. Demak, bu bilan biz o'zimizni matnlarimizni chop etish imkoniga ega bo'lishimiz mumkin. Demak, printning ichiga qanday matn yozmoqchi bo'lsak ham, uni albatta yo qo'sh tirnoqqa yoki bo'lsa bir tirnoqqa olib qo'yish maqsadga muvofiq. Yana bir usuli borki, bu 3tali qo'sh tirnoqqa olish, ya'ni shiftni bosib turib 3ta bosganimizdagi. Bular nasi uchalasi bo'yicha ham ma'nolarni ko'rib chiqamiz. Hammasida lekin natija deyarli bir xil chiqadi. Masalan, bu yerda salom. Men dasturchiman. Bu yerda ham salom. Men dasturchiman deb yozishimiz mumkin. Bunga esa salom. Men dasturchiman. Demak, uchalasini ham ram beradigan bo'lsak, bizaga bir xil narsani chiqarib beradi. Qanday yozgan bo'lsak, shunday holatda. Bularni qanday bir-biridan ajratish yoki farqlash mumkin? Umuman olganda, bularni qo'sh tirnoq qo'yiladim, bir tirnoq qo'yiladim yoki uch tirnoq deymizmi, mana buni farqi yo'q. Nima deb atashimizni matn kiritayotgan vaqtimizda doimo ularni qo'sh tirnoq ichiga olishimiz kerak. Son kiritishimiz shart emas, to'g'ri, buni ichiga ham yozsak bo'ladi. Masalan, men dasturchiman deb. Mana 2004-yilda tug'ilganman desak ham bizaga buni chiqarib beradi. Lekin bu holatda mana bu 2004 raqam sifatida emas, dasturlash buni shunchaki matn sifatida deb tushunib ketadi. Ya'ni mana bu 2004 dan biz hech qachon foydalana olmaymiz. Biron bir amallar ustida, ya'ni sonlar ustida bajarilgandek amallar ustida foydalanishda. Xo'sh, keyin bizga savol tug'ilishi mumkin. Qo'sh tirnoq bilan bir tirnoqni aynan nima farqi bor deb. Barchamizga ham ma'lumki, biz o'zbek tilini o'rganganmizda o'zbek tilida esa u, g kabi harflar uchrab turadi. Shunday ekan, mana bunday holat yuz kelmasligi uchun, ya'ni biz bir tirnoq ochib qoldik va men o'quvchiman deb yozadigan bo'lsak, ko'rib turibmizki, dasturimizda tayinlab mana bu qizil chiziq xatolik borligini avtomatik ko'rsatib beradi. Mana shu holatda o'quvchiman deb chiqdi. Ya'ni hozirda bu yerda nima bo'ldi? Biz menni yozdik, o'ni yozdik va bir tirnoqni bu yerga qo'yib ketdik. Shu holatda mana bu matn bizaga chiqib qoldi. Va mana bu yerga hech qanday ajratish belgilari bilan yozilmagan matn kiritilib qo'yganday bo'ldi va buni Python qabul qilmaydi va bu narsada albatta bizga xatolik keltirib chiqaradi. Shuni oldini olish uchun bizaga qo'sh tirnoqlar o'ylab topilgan. Ya'ni quyidagicha. Qo'sh tirnoqning ichiga yozib ketish imkoniga egamiz. Mana men o'quvchiman deb qo'sh tirnoqning ichiga yozishimiz mumkin. Agar bizaga qo'sh tirnoqli matnlar, ya'ni ajratib ko'rsatilgan matnlar kelib tushadigan bo'lsa, uni quyidagicha olishimiz mumkin. Bir tirnoqning ichiga, demak, men hakerman deb yozishimiz mumkin. O'sha holatda bizga to'g'ridan-to'g'ri mana qo'sh tirnoq bilan chiqarib beradi. Ya'ni biz
İki tak koyuşturma onun içine işletişimizden maksat matrimizde ö kabı ö g kabı harfler katlaşken bilse. Bir tırna onu işletişimizden maksat ise men hakerman yok ajratılıp görstadigan bir manoga etiborga loyuq bilgan matlarni belgilash uchun qo'shtirnoq ichiga olish jarayonida qo'yishimiz mumkin. Mana bu salon men dasturchiman uchtirnoq ichiga o'rganimizning sababi quyidagicha. Bizni matnlarimiz masalan 4-5 qator takma-tak tushgan bo'lishi mumkin. Takma-tak tushgan holatni mana ko'rib chiqamiz. Mana shuni shunchaki interni bosib pastga tushirdim. Va ram berish jarayonimda mana salondan keyin joy tashlab pastdan men dasturchiman deb yozdi. Demak, uch tirnoqni mana bu holatlarda bajarsak bu ishlar hech qaysi amalga oshmaydi. Mana ko'rib turganimizdek. Mana. Men dasturchiman. Shunchaki bir qatorning ichida yozib ketdi. Bu narsani tagmatda yozganimiz bilan bir qatorda yo'q ketdi. Uch tirnoqni ichida olgan paytimizda esa qanday matn yozgan bo'lsak, o'shanday holatda chiqarib berishi mumkin. Demak, bu birinchi o'rganishimiz kerak bo'lgan narsalar edi. Bundan tashqari Python'da sonlarni kiritishni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, print masalan 2 ko'paytirish 3 ram bergan paytimizda mana 6 deb bizga natija chiqarib beradi. Ko'rib turganimizdek, bular uchun hech qanday qo'shtirnoq ishlatmadi. Demak, biz esda saqlab qolishimiz kerakki, agar printning ichiga matn kiritayotgan bo'lsak, uni albatta qo'shtirnoq bilan yozishimiz son kiritayotgan va sonlar ustida amal bajarayotgan bo'lsak, ularni qo'shtirnoqsiz yozishimiz maqsadga muvofiq. Demak, yana bir asosiy kerak bo'lgan narsa mana bu panjaralar nima deb o'ylashlaringiz mumkin. Python'da commentga olib ketish jarayoni panjara bilan amalga oshiriladi. Agar 4-5 ta qatorni bir qilib panjaraga olmoqchi bo'lsangiz, mana shu pycharm ilovasida ishlayotgan bo'lsangiz, Ctrl va slash tugmasi, ya'ni yozilishi mana bunday bo'ladi. Demak, Ctrl tugmasini barchamiz bilamiz. Slash esa mana belgi hisoblanadi. Mana shu belgini bosish natijasida biz barchasini matnni mana masalan Ctrl A, Ctrl slash qilib belgilagan holimizda ham bizga barcha matn ustida amal bajarib berishi, kommentda olib berishi mumkin. Demak, ko'rib turganimizdek, bu print bilan ishlash jarayonlari edi. Endi ram bergan paytimga mana faqat bizga 6 soni chiqib turadi. Ya'ni nimaga? Mana bilan biz allaqachon kommentga olib keldik. Xo'sh, demak bildikki, bu ko'paytirish amali ekan. Bundan tashqari boshqa amallar ham bizda mavjud. Masalan, 2 qo'shish 3. Keyingisi print 2 minus 3. Va 4-chi arifmetik amalimiz bu bo'lish amali. Masalan, 4 bo'lish 3 holatda olishimiz mumkin. Bularni ram bergan paytimizda mana bizaga barchasi natijalar chiqib keladi. 2 kara 3 6, 2 ga 3ni qo'shsak 5, 2 dan 3ni ayirsak 1, 4 ni 3 ga bo'lsak 1 3. Ya'ni ketma-ketlikda o'qib keladi kodni. Tepadan boshlab pastga qarab. Print tashlandi degani u bitta qator pastga tushamiz degan ma'noni ham anglatib o'tib ketadi. Demak, ko'rib turganimizdek, quyidagi amallar bizda bajarilishi mumkin. Bundan tashqari yana bir nechta arifmetik amalimiz bor. Python uchun bulardan biri daraja. Ya'ni uni quyidagicha belgilashimiz mumkin. 2 ta yulduzcha orqali 4 ni kvadrati deb o'qiladi bu narsa. 2-chi daraja bo'lgani uchun mayli shuni 3-chi daraja qilamiz va ram bergan paytimizda mana bizga 64 raqamni chiqarib berdi. Ya'ni biz bilamizki, 4 ko'paytirilgan 4 ko'paytirilgan 4 64 ga teng. Xo'sh, keyingi ko'radiganimiz esa bu foiz belgisi deb ko'rinishi mumkin, lekin aslida bu ko'rib turganimizdek bir chiqarib berdi, ya'ni qoldiqli bo'lish. 4 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak, bizaga bir qoldiq chiqadi. Chunki orasida faqat 1 degina farq bor. Qachonki 3 dan katta farq bo'ladigan bo'lsa, masalan, biz 6 kiritgan bo'lsak, qoldiq qolmasligi mumkin yoki 6 dan katta sonlar bo'lsa, aks holda bo'ladigan bo'lsa, bizaga faqat bir qoldiq chiqarib beradi. Keyingi ko'radiganimiz esa bu 2 ta bo'lish amali, ya'ni 4 bo'lingan 2 ta bo'lish amali bilan slash bilan ham ifodalashimiz mumkin. 4 2 slash 3. Unda ham bizga 1 chiqarib beradi. Ya'ni 4 ni 3 ga bo'lsak, 1 butun 1 qoldiq. 1 butun 3 dan 1 ko'rinishda tasavvur qilyapmiz. Demak, bizaga bu qoldiqli bo'lishdan hisoblab berar ekan. Xo'sh, qoldiqni topib beradi. Mana bu esa butun qismni topib beradi. Butun qismni
topib beradi. Bu amallarni dasturlash sohasiga kirgan paytimiz kengroq foydalanib o'tishimiz mumkin. Bular ancha kerakli amallar hisoblanadi, keyin bularga nisbatan. Chunki dasturlash degani aynan qo'shish, ko'paytirish, bo'lish amallaridan tashkil topgan degani emas. Demak, shu bilan birga biz print bo'yicha ishlash va arifmetik amallarni ko'rib chiqdik. Bu amallarni yozib o'tirishim manimcha shart emas. Ko'paytirish, qo'shish, ayirish va bo'lish va bu daraja. Buni daraja ko'rinishida ifodalaymiz, daraja deb. Demak, daraja deb yozamiz. Mana endi ko'rib turganimizdek, bu narsalardan hech qanday ma'no topib bo'lmaydi. Ya'ni 6, 5 ko'rgan paytimizda ko'zimizga notanish tuyuladi. Endi keling, shularni tushunarliroq ko'rinishda ifodalashimiz mumkin. Ya'ni qanday? Masalan, shu ifodalardan biri 4 ni 3 ni hisoblaymiz. Ya'ni bu qanday hisoblanadi? Qo'shtirnoq ochamiz va 4 3 deb yozib yozamiz. Tengligini qo'yamiz. Ko'rib turganimizdek, bu o'zimizda oddiy matn sifatida yo'qoladi. Mana ko'rib turganimizdek, mana 4 ko'paytirilgan 3 deydi. Hech qanday hisoblashlar amalga oshirilgani yo'q, chunki biz uni bir tirnoq yoki qo'shtirnoq bilan ajratib qo'ydik. Endi biz uni natijasini ko'rish uchun mana bunday yozishimiz kifoya. Ya'ni ikkita bir xil narsa yoziladi va ram bergan paytimizda bizaga mana bu matnni o'ziga va 4 ni kubini hisoblab beradi. Mana shu yerda sizlar qo'shtirnoq bilan qo'shtirnoqsiz yozilgan ma'lumotdan ajratib olishlaringiz mumkin. Qo'shtirnoqsiz hech qanday, hatto harf ham yozilmaydi. Faqat o'zgaruvchilar yozilishi mumkin. Biz uni o'zgaruvchilar mavzusiga o'tganimizdan keyin albatta ko'rib chiqamiz. Demak, ko'rib turganimizdek, bizga mana bu matn teng 4 ning kubini hisoblab berdi. İkkalasini ajratish uchun mana bunday belgilashimiz mumkin. Ya'ni virgul bilan ajratishimiz shart va zarur hisoblanadi. Xohlasalaringiz yana virgul qo'yib, ichiga ma'lumot yozib ketishlaringiz mumkin. Masalan, bo'lar ekan deb. Bo'lar ekan. Ram bergan paytimizda mana ko'rib turganimizdek, bizga 4 ning 3-chi darajasi 64 bo'lar ekan degan natija kelib chiqdi. Manimcha hammaga tushunarli bo'ldi. Bularni albatta kommentlarda savollaringiz paydo bo'lsa yoki Telegramdagi kommentda ham yozib qoldirishingiz mumkin. Doimo onlayn xabarlar menga yetib kelganligi sababli tezroq sizlarga javob berishga harakat qilaman. Demak, biz print funksiyasi bilan tanishdik, arifmetik amallar bilan ishladik. Keyingi ko'radigan narsamiz esa bu o'zgaruvchilar bilan ishlash. O'zgaruvchilar bilan ishlash o'sha maktabdagi fizika kursimizga ancha o'xshab ketadi. Uni ishlashini quyidagicha olishimiz mumkin. Masalan, biz bilamizki, fizikada tezlik formulasi S teng demak V teng chakashib ketdimman S taqsim T. Ya'ni V ni tezlik deb ifodalasak, yo'lning vaqtga nisbat ko'rinishda ifodalashimiz mumkin. Chem bu formulada bizda ko'rinadi. Ana endi kelinglar, biz shularni o'zgaruvchilarga taqlim o'zgaruvchilar bo'yicha ishlatayotgan bo'lsa quyidagicha belgilaymiz. S teng masalan 100 kilometr. Kilometr yozishar demak, 100 prosta. Xo'sh, vaqtimiz esa masalan 10 soat. Biz uni tezligini aniqlamoqchi bo'lsak, V teng S taqsim T deb yozamiz. Ya'ni bizga shu bilan formula ishlab chiqildi. Va V deb printni ichida yozganimizda bizga uni natijasini ishlab chiqarib beradi. Ya'ni mana 10 deb natijani chiqarib berdi. Buni biroz tushunarliroq qilib belgilamoqchi bo'lsak, demak, qo'shtirnoq ichida yozamiz. Tezlik teng v deb yozishimiz kifoya qiladi. Demak, mana tezligimiz 10 ga teng bo'lib qolar ekan. Xohlasangiz mana bu qismni ajratib olishingiz ham mumkin. Ya'ni mana bu v ni o'rniga mana bu yerni qo'yib ketamiz. Ya'ni S bo'lish T qismini. Mana shu holatda ham bizga hech qanday o'zgarishsiz javob chiqarib beradi. Ya'ni bilishingiz kerakki, o'zgaruvchilarni print ichida foydalanishdan oldin, printga yozishdan oldin yuqoriga bir qarang. Ya'ni biz S sifatida o'zgaruvchini ifodaladikmi, yuqorida S bormi? S bor. T ni ishlatdikmi, yuqorida T bormi? Demak, T bor ko'rinishda tekshirib chiqishimiz kerak. Xo'p, buni yana unutmaymiz. Albatta matn bilan sonli ifodalarni ajratish uchun orasiga virgul qo'yiladi. Xohlasangiz mana bu yerga S taqsim T yozish mumkin. Bu prosta qatorni bitta oshirishga olib keladi va mana bu yerga V deb yozib ketamiz.
Nima uchun v deb yozamiz? Chunki biz v ga formulani yozib eldik. V ni qo'ymagan paytimizga mana bu s taqsim t ni mana bu yerga keltirib qo'ygan edik. Lekin hozirgi vaqtda biz bunu v ga tenglashtirganligimiz uchun mana bu yerga v qo'yamiz. S taqsim t deb yozsak ham bo'ladi, lekin biz v deb ifodalaganligimiz uchun mana bu yerga shunchaki v yozib qo'yish kifoya qilar ekan. Demak bu oddiy amallar ko'rinishida ifodalanishi edi. Endi shuni matnlar ko'rinishida ham ko'rib chiqish imkoniga egamiz. Demak, buni ham kommentga olib qo'yamiz. Va pastga tushgan holda, masalan, ismimiz. İsim teng, masalan, ismim mayli Kaneki. Qo'yish, demak, familiya degan o'zgaruvchi ochdik. Aynan harflardan iborat bo'lish shart emas. O'zimizning so'zlarni ham yozib ketishimiz mumkin. Iloji boricha kengroq ma'noda yozib ketishga harakat qilinglar. Chim kelajakda kodlaringiz ko'payib ketganda uni tushunib olish uchun. Chunki kodlaringizni shunchaki A, B, C deb bilan ifodalab ketsangiz, albatta vaqti kelib o'sha kodda tushunmovchilik bo'lib qolishi mumkin. Nimani anglatardi bu deb. O'zini nomi bilan yozsangiz, bu albatta sizlarga yordam beradi. Xohlasangiz inglizcha yozib ketinglar. Lekin mana bunaqa qo'shtirnoq belgilari ishlatilmaydi o'zgaruvchilarda. Shu uchun iloji boricha inglizcha yozishga harakat qilish kerak. Demak, familiya surname deb nomlanadi. Masalan, surname Kenya teng. Demak, men buni matn ko'rinishida ko'rmoqchi bo'lsak, albatta isim virgul surname deb yozib ketishim kifoya qiladi. Mana ram bergan paytimda Kaneki Ken degan matn kelib chiqdi. Albatta bu yerda yozishlaringizni ancha oson qilish funksiyasi ham mavjud, ya'ni i deb yozgan paytlaringizda sizlarga Python avtomatik ismni ko'rsatib beradi. Agar kompyuterlaringiz yaxshiroq darajada ishlaydigan bo'lsa, bu tezda chiqishi mumkin. Mana o'sha holatda shunchaki enterni bosish kifoya. Virgulni qo'yib, su deb yozishlaringiz bilan, xohlasangiz c deb yozishlaringiz bilan ham sizlarga birinchi bo'lib chiqarib beraman. Bularni ishlatish shart emas. Bular Pythonning o'zining ichidagi amallar. Mana shu narsani o'zi ikkita bosishimiz bilan bizga matnga qo'shib beradi. Demak, matnlar quyidagicha qo'shilishi mumkin. Bundan tashqari matnlarni qo'shishni yana bir usuli bor. Hozir bu usulning farqini ko'rib chiqamiz. Demak, ism plus surname. Ram bergan paytimizda ko'rib turganingizdek ikki xil holat. Ya'ni ismga surname'ni qo'shadigan bo'lsak, mana bu yerda tashlangandek orasidagi masofani bu yerda olmas ekan. Ya'ni matn yuklangan o'zgaruvchilarni bir-biriga qo'shsak, ular bir-biriga yopishgan holda chiqadi. Agar ularni ajratmoqchi bo'lsak, masalan, mana bu tugmani bosib qo'yishimiz kifoya. Ya'ni mana bu yerga yozib bo'lgandan keyin bitta bo'sh joyni tashlab ketamiz. Mana bu bo'sh joyni tashlab ketishimiz kifoya qiladi. Endi ram bergan paytimizda mana bizaga yana orasini ochib ko'rsatib berdi. Demak, virgul degani bu avtomatik bitta bo'sh joy, ya'ni probel tugmasini avtomatik tashlab ketish degan ma'noni ham anglatishi mumkin. Demak, bundan tashqari yana ko'rib chiqishimiz kerak bo'lgan qismlar bor. Bu fstring metodi. Fstring metodi ancha qulay va foydalanish uchun bizga yordam beradigan metodlardan biri hisoblanadi. Demak, fstringdan foydalanamiz. Keling, biz tug'ilgan yilimizdan foydalangan holda yoshimizni aniqlab beradigan dasturni yozib ko'ramiz. Demak, tug'ilgan yil ko'rinishida ochdik. Albatta, hozir o'zgaruvchilarni qanday belgilashni ham aytib o'tishim kerak. Birinchi o'rinda biz o'zgaruvchilarni A ko'rinishida ifodalashimiz mumkin yoki biror bir alfabetdagi kichik harf ko'rinishida yoki shunchaki so'z ko'rinishida ham ifodalab ketishimiz mumkin. Lekin hech qachon o'zgaruvchilarni oldin son, keyin harf ko'rinishida bosib ketish mumkin emas. Bu narsa Pythonning sintaksis qoidalariga albatta zarar ko'rsatadi. Xohlasalaringiz A9 deb yozib ketsalar sizlarda hech qanday xatolik yuzaga kelmaydi. Lekin 9 A deb yoziladigan bo'lsa, ya'ni biror bir son oldinga tushib qoladigan bo'lsa, u holda bizaga dasturimiz xatolik berar ekan. Katta harflardan foydalanish ham talab etiladi, lekin bu boshlang'ich dasturlashda emas. Katta harflar bilan yozilgan o'zgaruvchilar asosan katta software dasturlar yozayotganda ishlatilib o'tilishi mumkin. Demak, biz agar ikkita matn qatnashadigan bo'lsa, ya'ni masalan tug'ilgan yil o'zgaruvchisini kirityapmizmi? Biz to'g'ri tug'ilgan yil deb yozishimiz shart emas, shunchaki T pastki chiziqcha va yil deb yozishimiz kifoya qiladi. Masalan, men 2004 yil tug'ilganman. Endi hozirgi yilni kiritamiz. Demak, hozirgi yil H yil deb yozish kifoya. H pastki chiziqcha yil. Hozirgi yilimiz demak 2023. Biz tug'ilgan
yoshimizni aniqlaydigan dastur yozadigan bo'lsak, fstring quyidagicha nomlanadi. Ya'ni printning ichiga hech nima yozmasdan shunchaki f printni yozishingiz bilan f keyin qo'shtirnoq ochiladi. Ko'rib turganingizdek, mana bunday ko'rinishda kelgandan keyin mana bu qo'shtirnoqning ichiga matn yoziladi. Ya'ni biz yozmoqchi bo'lgan matn sizning yoshingiz. Demak, 2 nuqta qo'ydik. Endi biz bu ustida amal bajarishimiz uchun, ya'ni yuqoridagi o'zgaruvchilarni f string ichida ishlatishimiz uchun quyidagi amalni bajarishimiz kerak. Ya'ni figurali qavsdan foydalanish bizga talab qilinadi. T yil yoshimizni aniqlash uchun hozirgi yildan tug'ilgan yilni ayiramiz. Mana h ni bosishim bilan menga avtomatik h yil deb chiqarib berdi. Demak, h yil minus t yil. Yana adashib, mana buni alohida figurali qavsga, buni alohida figurali qavsga orasiga minus qo'yib o'tirmanglar, u ham xatolikka olib keladi. Oddiy holatda shunchaki o'zgaruvchilar qatnashgan amal bajarilyaptimi, sizlar albatta buni mana bunday ko'rinishga olib ketishlaringiz kerak, ya'ni figurali qavsning ichiga. Figurali qavs deyildi, yana adashib, mana buni qavsdan qo'yib yubormanglar. Shunchaki shuni shift ni bosib, mana shu qavsni bosarsiz, sizlarga figurali qavsni chiqarib beradi. Demak, f string ichida buni nomi albatta f string deb nomlanadi. F string. F string deb nomlanadi. Demak, bu bizaga ichida f string ichida o'zgaruvchilardan foydalanmoqchi bo'lsak, albatta figurali qavs bilan ularni ajratib qo'yishimiz kerak. Bundan tashqari yana bir foydali birikta belgilarimiz mavjud. Ular maxsus belgilar deb nomlanadi. Ulardan quyidagicha foydalanish mumkin. Ya'ni xo'sh sizning yoshingiz demak, mana bunga o'xshatadigan mana. Mana bu slash emas, teskari slash. Xohlasangiz reverse slash yoki backslash deb nomlashlaringiz mumkin. Backslash n deb yozgan paytingizda sizga quyidagicha natija chiqadi. Mana virgul bilan ajratdim. Bu f string emas, shu uchun matnni to'g'ridan to'g'ri yozib ketyapman. Demak, bu yerda h yil demak, h yil minus tug'ilgan yil deb belgilab, ram bergan paytimizda quyidagicha natija chiqdi. Ya'ni bir qator pastga tushdi. Demak, biz Pythonda mana bu belgini ifodalab ketsak, albatta bu qo'shtirnoq ichida bo'lishi kerak. F stringda bo'ladimi, oddiy stringda bo'ladimi, qo'shtirnoq ichida bo'lishi kerak. Mana shuni ishlatib ketsak, bir qator pastga tushadi. Agar biz shundan ikkita foydalansak, ikki qator pastga tushadi. Mana orada bitta qator shunchaki qolib ketdi. Ikki qator pastga tushishi, mana shu uch qator bo'lsa, uchta yozib ketamiz. Nu, bularni deyarli farqi yo'q. Xo'sh, bundan tashqari matnlarimiz orasiga masalan kattaroq bo'sh joy, ya'ni bitta tab tashlab ketmoqchi bo'lsak, backslash t deb yozishimiz kifoya qiladi. Ram berganimizda mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerga joylashgan matn edi, mana bu yerga, ya'ni bitta tab birlikka o'tib siljib qoldi. Demak, biz shu orqali ajratishimiz mumkin. Endi savol tug'iladi. F string bilan oddiy qo'shtirnoqni farqi nimada? Bu yerda ham ko'rinib turibdi, f string ancha yozish uchun qulay. Ya'ni bizga o'zgaruvchilar bilan, matn bilan o'zgaruvchilar ustida amalni yozish uchun qo'shtirnoqni ochib, keyin yopib, keyin virgul qo'yib, keyin alohida yozib ketishimiz shart emas. Shunchaki bitta f string ochiladi va o'zgaruvchilar qatnashgan paytiga figurali qavslardan foydalanadi. Agar bizaga 4-5 ta o'zgaruvchilar qatnashgan bo'lsa, biz har bittasi uchun mana bu qo'shtirnoq tashlab ketadigan bo'lsak, bu bizadan ancha vaqtni olib qo'yishi mumkin. Shuni oldini olish uchun bizaga f string metodi yaratib qo'yilgan ekan. Demak, matnlar bo'yicha endi ishlashga ham o'tishimiz mumkin deb o'ylayman. Demak, hozirgiga o'xshash name va surname ni belgilab qo'yamiz. Masalan, name Izzat. Shuni kelinglar kichik harf bilan yozaman. Hozir nega kichik harf bilan yozganimni to'g'rilab ko'rsatganimni tushunib olasizlar. Surname esa demak qarab turasizlar, ana katta D bilan yozib ketdim. Ya'ni tushunarsiz qilib yozilgan holga keltirdim. Endi mana shu narsani ko'rishimiz mumkin. Ya'ni ism familiya o'zgaruvchimiz teng, demak f stringni shu yerdan ham qo'llanib ketsak bo'ladi.
Mana ikkita qo'sh tirnoq ochdik. Name. Tak. Bitta joyga tashlab mana bu yerga surname deb ifodalaymiz. Mana shularni printni ichiga oladigan bo'lsak, demak print ism familiya demak. Lower metodi bor. Hozir buni ko'rib chiqamiz. Keyingisi ism familiya demak, upper metodi. Xo'sh, keyingi ko'radiganimiz demak ism familiya capitalize metodi va oxirgi ko'radiganimiz ism familiya title metodlari bo'ladi. Demak, bularni run berganimizda quyidagicha natija olishimiz mumkin. Demak, bizlarga 4 xil natija chiqdi. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerda hammasi kichik bilan yozildi. Abduqodirovda katta kichik harflardan foydalandim. Birinchi bo'lib mana bu kodimiz natija chiqarib beradi. Ko'rib turganlaringizdek, hamma narsa kichikda yozilgan. Demak, lower metodini matnga qo'ylaydigan bo'lsak, bizlarga doimo uni kichik qilib chiqarib beradi. Upper metodiga qaraydigan bo'lsak, polni barcha harflarimiz katta harflar bilan, ya'ni bosh harflar bilan ifodalangan. Xo'sh, capitalize metodiga qaraydigan bo'lsak, capitalize metodi matndagi birinchi so'zdagi birinchi harfni katta qilib beradi. Qolgan harflarni kichik bilan bizaga ko'rsatib beradi. Xo'sh, title metodimiz esa har bitta so'zdagi har bitta matnni, har bitta matndagi har bitta so'zni birinchi harfini bosh harf bilan yozadi. Demak, bizda title metoddan ism familiyalar yozishda, capitalize metoddan esa gaplar yozishda, chunki gaplarimiz har doim bosh harf bilan boshlanadi. Upper va lower metodlarimiz shunchaki ajratib ko'rsatish yoki boshqa narsalarda foydalanishimiz mumkin. Demak, bularni mana bu yerga ham yozib ketamiz. Lower metodi matndagi barcha so'zlarni kichik bilan. Xo'sh, keyingisi demak ism familiya upper metodi esa barcha so'zlarni katta bilan yozadi. Xo'sh, keyingisi capitalize metodi matndagi birinchi so'zni matndagi faqat deymiz. Faqatni ham qo'shib qo'yaylik. Faqat birinchi so'zni katta bilan. Xo'sh, keyingisi esa title metodi matndagi har bir so'zni bosh harf bilan boshlab berar ekan deb qabul qilib olishimiz mumkin. Demak, ko'rib turganimizdek, bu matnlar ustida har xil amallarni bajarishga qaratilgan. Xo'sh, keyingi ko'radiganimiz esa bu inputdan foydalanish edi. Input ancha sizlarga yoqib qoladi degan umiddaman, chunki input metodi hozir biz mana bu yerda name yoki surname'larga avtomatik o'zimiz ma'lumot kirdik o'z qo'limiz bilan. Biz inputni ishlatgan paytimizga, biz mana bu dasturni ishlatayotgan paytimizga ma'lumot kiritib ketishimiz mumkin. Ya'ni masalan ko'rib chiqamiz, hozirgiga o'xshagan bizga masalan yoshimizni kiritsak, tug'ilgan yilimizni aniqlab beradigan dastur yozib beramiz. Demak, yosh degan o'zgaruvchi ochdik. Xohlasangiz, age deb ochishingiz mumkin. Int input deb yozamiz. Ya'ni bu yerga savol yozishimiz kerak. Masalan, yoshingizni kiriting. Xo'sh, pastga esa hozirgi yilni, ya'ni hey yilni belgilab qo'yamiz. Hozirgi yilimiz bizaga 23 ga teng. Xo'sh, demak, print string metodidan foydalanaman. Demak, siz demak, hozirgi yil minus yosh. Demak, mana bu yerda bizaga yoshni chiqarib beradi. Siz 2000 masalan mana bu yerga 18 kiritsam, 2023 dan 18 ni ayirib, demak mana bu yilda tug'ilgansiz deb chiqarib beradi. Mana g ni qo'yganligim uchun bizaga xatolik yuzaga keldi. Shuning uchun mana bu yerga 2-talik string qo'yib ketishim maqsadga muvofiq bo'ladi. Demak, stringga ham ikkitalikdan foydalanishlaringiz mumkin ekan.
Ram beradigan bo'lsak, mana shu holatga mana bizga yoshingizni kiriting deb 2 nuqta. Mana bu yerga nima yozgan bo'lsak, o'shani chiqarib berdi. Xolos, inglischa yozinglar. Endi mana bu yerga matnni kiritamiz. Sonni kiritamiz. Masalan, mani yoshim 19 da interni bosishim bilan 19 da siz 2004 yilda tug'ilgansiz deb chiqarib beradi. Endi sizlarda savol tug'ilishi mumkin. Int nima deb? Python'da bazı bir özgaruvchilarning o'zini hollari bor, ya'ni bular quyidagicha. Int bu oddiy sonlar uchun, ya'ni 3, 4, 5 kabi sonlar, butun sonlar uchun ishlatiladi. Keyingisi esa sonlar ustida ishlashni biri bu kasr sonlar uchun, ya'ni masalan 3 butun 4 mana bunday nuqta bilan belgilanadi. Yoki 4 butun 5 shunga o'xshash sonlarni ko'rsatishi mumkin. Demek bunu yani geçirelim. Bana yazıp gitmemiz. Demek 3, 4, 5 ve hokazo. Bunu yani demek 3 koyup geçişimiz mümkün. Ama matanımız ise bitti oldu. Yani string diye nomlanadı. Bunu kıskartırıp kodda str diye bir yazışımız gerek. Demek str bize matan kırtışta yordam beradı. King'i körüldü yanımızda ise bu boolean. Yani boolean'ı dasturlashni avval o'rganganlar bilishi mumkin. Bu mantiqiy ishoralar. Bool deb yozib ketiladi bu. Demak, bu faqat 0 va 1 ni bildiradi yoki true yoki false. True or demak false. Bularni albatta matnlarda ko'rib chiqishimiz kerak. Demak, biz foydalanuvchidan hozir inputni o'zini yozib ketadigan bo'lsak, biza kiritgan yoshni matn ko'rinishida ifodalaydi va 2023'da matn ayirib bo'lmaydi. Shuning uchun bizda xatolik beradi. Demak, mana kelinglar intsiz yozib ko'ramiz. Demak, ram bergan holatimiz. Ram beradigan bo'lsak, mana yoshingizni kiriting. 19 kiritishim bilan menga xatolik chiqarib berdi. Bu xatolik ko'pchilik dasturchilarda uchraydi. Demak, xo'sh 42-chi qatorda xatolik bor deb mana bizaga ko'rsatdi. 42-chi qatorga qaraymiz. Sizlarga xatoliklarni topishni ham ko'rishimiz mumkin. Mana bu oralig'da xatolik bor deyapti va type error'ni quyidagicha aytyapti. Unsupported operand type C for int and str. Sen int bilan str'ni adashtirib yubording deyapti. Ya'ni men son kiritganligim uchun bu xatolikni beryapti. Chunki 2023'dan faqat sonni ayirishimiz mumkin. Sonni ifodalash uchun mana bu yerga yo int qo'yishimiz kerak. Yoki bo'lsa float qo'yishimiz kerak. Int kichikroq yozilgani uchun albatta int qulayroq bo'ladi. Buni ham yozilishi aytib ketishi mumkin. Bu integer degani int deb ifodalab ketamiz kichraytirib. Float esa float ko'rinishida yoziladi. Demak, biz int bilan dasturimizni ishga tushiradigan bo'lsak, mana bizga dasturimiz to'g'ri ishlab natija chiqarib beradi. Endi masalan sizlarga shu matn ko'rinishida ham yozib ketaman. Albatta matnlar ustida ishlayotgan bo'lsak, masalan ism degan o'zgaruvchi ochdik. Unga str yozish shart emas. Inputni o'zi avtomatik str da ishlaydi. Demak, ismingizni kiriting ko'rinishida yozishimiz mumkin. Mana 2 nuqta qo'ysalaringiz adashib turadi. Agar shu narsani qo'ymasalaringiz, matnga yopishgan holda bizaga natija kiritiladi. Shuning uchun men 2 nuqta bilan ajratishni maslahat beraman. Agar yoqmasa, mana bunday ko'rinishga ifodalashlaringiz mumkin yoki teng deb qo'yishlaringiz mumkin. Buni farqi yo'q. Masalan, teng qo'yib ketdik. Demak, bu dasturimiz hammaga salom beradigan dastur. Demak, fstring salom, virgul bu yerga ismni yozib ketamiz. Va mana shu holatni ram bergan paytimizda mana masalan mening ismim İzzat bo'lsa Salom İzzat degan matnni menga avtomatik chiqarib berdi. Ko'rib turganimizdek, input bu ancha qiziqarli Python'ni metodlardan biri hisoblanadi, chunki biz o'zimiz ma'lumotni kiritamiz. Xo'sh, bugungi o'tadiganlarimiz barchasi mana shulardan iborat edi. Keyingi darslarimizda albatta boshqacharoq usullar bilan ham bu narsalarni takrorlab boraveramiz. Bu Python'ga kirish bo'yicha kichikroq darsimiz, manimcha, ancha çözülüp gitti. Şu holatda dersimizi yakunlaymiz. Agar sizlarga vazifa kerak bo'ladigan bo'lsa, mana bu kitobni olishni maslahat berishi mumkin yoki Telegram kanalimga kirib
Vazifanı öz arızam bacarıp geçti arızım kun. Telegram kanalımda vasıfalar doimi joyla borladı. Şu moçilikle bilse hoklasalarız YouTube'da hoklasalarız. Telegram kanalda seyrek geçişleriz mümkün. Demek sarık dev Python dev yazsalarız. Sizlere Anwar Narzullayev tuzgan site gelip çıkadı. Bana görüp turganımızdek bana şu site. Demek bugün etken mouse'larımız bana şu yer geçe ettik. Özgar uçular mouse'u geçe. Demek 4. mavzumuz bu saytda 4. mavzu özgaruvchilar ekan. Mana shu yerga kirgan holda demak 4. mavzu. Eng oxirga tushadigan bo'lsalaringiz, mana shu saytni barcha amaliyotlar kiritib qo'yilgan. Mana masalan Hello World matnini yangi özgaruvchiga yuklang va print yordamida konsulga chiqarish, xabar degan özgaruvchiga biror matnni yuklash, class degan nomlangan o'zgaruvchini yaratish va biror qiymat berish va quyidagi kodlarni bajarib ko'rishni bizaga aytib o'tganlar. Bu yerda GitHubda javoblar vazifasi ham, holati ham bor, uni sizlarga shart emas. Aynan GitHubni qo'yib ketish. Mana bu mavzuni ham bajarib ko'rishlaringiz kerak. Print, syntax va arifmetik amallar deganini, uni ham oxirida vazifalar berib qo'yilgan. Mana 5 ta vazifa berilgan ekan. Demak, mana shularni uyga vasfa sifatida olishlaringiz mumkin. Men Telegram kanalda albatta bularni joylab qo'yaman. Savollaringiz bo'lsa, bemalol yozib qo'yishlaringiz mumkin yoki Telegramdagi yoki YouTube'dagi kommentariyalarda savollaringiz yoki dars yoqqan yoqmagandagi ifodalaringizni ko'ramiz. Demak, shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Barchangizni e'tiboringiz uchun